Rozmetov Nodir degan birodarimiz savol beryaptilar. Telegramdagi botimizdan savollarni o'qiyapmiz. Aytyaptilar: "Assalomu alaykum Qora aka, sizga savolim bor edi. İçken odamga, ya'ni mast odamga janoza o'qigani bilan tushadimi deyishadi. Shunday yomon ishlarning jazosi bor ekan. Ya'ni savolim shuki, fohishalarga o'qiladigan nikoh tushadimi? Birovga xotin bo'lsa bo'ladimi?" Savol biroz bir-biriga mantiqan to'g'ri kelmayapti. Ya'ni fohishaga janoza o'qisa bo'ladimi, u boshqaga xotin bo'ladimi? O'lgan bo'lsa qanaqa xotin bo'ladi? Shu joyga tushunmadim, yoki siz o'sha fohisha o'lgan fohishaga janoza o'qisa bo'ladimi, tirik fohishani boshqa erga olsa bo'ladimi degan savolni bergan bo'lsangiz, unda ikkita savol hisoblanadi. Xo'p, birinchi savolingizga ichib o'lgan odamga janoza o'qiladimi degan savolga Zahanafiy ulamolarimiz janozani o'qishlikka ijozat beradi. Va hatto o'zini o'zi osgan odamga, o'zini o'zi o'ldirgan odamga ham janoza o'qishga ijozat beradi. Lekin siyosat yuzasidan mashhur imomlar, xalq orasida obro'si bor, odamlar gapiga ergashadigan, hurmat qiladigan, dini diyonat ma'nosida fatvo so'raydigan zotlar, mashhur insonlar o'zini o'zi o'ldirgan, aroq ichib o'lgan, fohishalik bilan shug'ullanib yurib, hammaning ichida mashhur bo'lib ketib o'lgan odamlarga mashhur odamlar janoza o'qimagan afzal, deydi ulamolarimiz siyosat yuzasidan. Nimaga? Chunki odamlarni ichida o'zini o'zi o'ldirishlikka targ'ib bo'lib qolmaslik kerak. Qara, o'zini o'zi o'ldirganga falon imom e'tiborli odam, Allohning do'stlaridan bir bo'lgan ahli ilm odam janoza o'qimadi degan gap odamlar ichida tarqash kerak. "Mening janozam o'qilmay qolar ekan" degan ma'noda odamlar seskanadi. Johil odamlar seskanadi. Oddiy odamlar o'qib qo'yishligiga ijozat beriladi. Xo'p, o'zini o'zi osgan odam kofir bo'ladi, kofirga janoza mumkin emas-ku degan savolni beradi ba'zilar. Bunga biz hanafiylar aytadiki, o'zini o'zi osiyatgan odam aqli joyida odam bo'lmaydi. Aqli joyida odam o'zini o'zi osmaydi. O'sha o'zini osiyatgan paytida u uzrlik hisoblanadi. Uning musulmonligiga, ko'chada kimgadir assalomu alaykum deganligiga nikohlanib, oila qurib yoki musulmonlar ichida namoziga qatnab ba'zi musulmon sunnatiga tegishli ishlarni qilgan bo'lsa, uni musulmon sifatida janozasi o'qilaveradi. O'zini o'zi osganligini jinnilikka ta'vil qilinadi. Ya'ni aqli hushi joyida bo'lmasdan turib osgan u deyiladi va hech kim bilmaydiki u haqiqatda kofir bo'lib o'ldimi. Ikkinchisi, mast holda ichimlik ichib o'lgan odam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadisi sharif bor. Mast qiluvchi ichimlik ichayotgan odamning iymoni bo'lmaydi degan. Bu hadisni dalil qilishib, mana shu hadisga ko'ra mast qiluvchi ichimlik ichib o'lgan odamga janoza o'qilmaydi degan gapni keng ma'noda tarqatishgan kitoblarimizda bor. Lekin haligi aytganimizdek, bu hadisi shariflar u odamning haqiqatda kufrga tushganligiga yaqiniy dalil bo'la olmaydi. Dalil bo'ladi sahih hadis, u mast qiluvchi ichimliklarni halol deb ichsa kofir bo'ladi. Lekin u o'sha ichayotgan ishiga pushaymon bo'lib, xato ish qilayotganligiga nadomat qilsa, uning iymoni bo'ladi, lekin fosiq musulmon hisoblanadi, uning janozasi o'qilaveradi. Endi musulmonlar ichida boshqa dinni qabul qilgan odamlar bor. Boshqa dinni. Mana xristian dinini qabul qilib olgan, unga janoza o'qib bo'lmaydi. Musulmonlarning qabristoniga ko'mib bo'lmaydi uni. Aniq bildingizmi, nasroniylikka o'tganmi? Bo'ldi, uni nasroniylarga berib yuborish kerak, o'shalar eplasin, o'shalar janozasini o'qisin. Bizning musulmonlar uning janozasini o'qimaydi, uni oddiy odamlar ham o'qimaydi. Mast qiluvchi ichimlikni ichib o'lgan odam gunohi kabira qiladi, lekin kofir emas bu. Buning musulmonligiga e'tibor qaratib, ham musulmon bo'lganki bu deb yaxshi ta'vil bilan o'qib yuboraveradi. Mashhur odam o'qimaydi, o'zini osgan odam ham shu. Uni ham mashhur odam o'qimaydi, siyosat yuzasidan oddiy bitta odamni chiqarib janozani o'qitib yuboradi.
Lekin nasroniy diniga o'tib ketgan odamning janozasini musulmonlar o'qimaydi. Nimaga o'qiydi? U boshqa dinga o'tib ketdi. Juda axloqli yigidi, odobli yigidi, juda ba'zilarni ta'rifi bor, zulmga qarshi kurashardi. Sardor Salimga o'xshaganlarning ta'rifida bu. Zulmga qarshi kurashgani bilan o'zi eng katta zolim u. Allohga shirk keltirib turibdi. Allohga shirk keltirgandan ortiq zulm yo'q. Boshqa har qanday ishini oqlab bo'lmaydi Allohga shirk keltirgan odamni. Unga janoza o'qib bo'lmaydi. Uchinchi versioni bor. Ya'ni ahli bid'atlarga janoza o'qsa bo'ladimi? Ahli bid'atlarning toifalari bor. Ahli bid'atlarning toifalari usulda, aqidada, ahli sunna val jamoaning aqidasiga xilof gaplarni gapirgan bo'lsa, ular ahli bid'at hisoblanadi. Ahli sunna val jamoaning aqidasidagi xilof ishlari bilan ahli bid'at hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyatda kelgan hadis bor. Ummatim 70 nechchi ham toifaga bo'linadi. Kulluhum finnar illa vahida deganlar. Hammasi jahannamda, faqat bitta toifa jannatga kiradi deganlar. O'sha mening sunnatimga ergashganlar deganlar. Bu ahli sunna val jamoa. Ahli sunna degan kalimani Ibn Abbosdan birinchi rivoyat qilingan. Tobi'iylardan Ibn Sirin bo'lsalar kerak birinchi rivoyatlarda keltirganlar. Endi ahli bid'at degani bu bugungi kunda biroz tort tushunadi odamlar. Do'ppi kiymay qo'ysa ham ahli bid'at. Yengi kaltaroq kiyim kiyib qo'ysa ham ahli bid'at. Noto'g'ri tushuncha bu. Ahli bid'at payg'ambar alayhissalom 73 toifaga bo'linadigan ahli bid'atni ta'rifi hammasi aqidada hisoblanadi. Aqidasi buzilgan. Aqida e'tiqodida ahli sunnaning asl manhajlaridan yuz o'rgan odamlar. Qadariylar qadarni inkor qilishgan. Jabriylar musulmon odam, ya'ni inson robotga o'xshaydi. U hech qachon Allohning irodasiga qarshi ish qila olmaydi. Ya'ni bu degani aybi yo'q insonni degan da'voni aytishgan. Mu'tazilalar jahannam yo'q bo'lib ketadi, foniy bo'lib ketadi degan. Jahmiylar boshqa bir toifani aytishgan, til bilan iymon keltirsa bo'ldi, qalb ham e'tibori yo'q deyishgan, yoki qalb bilan iymon keltirsa bo'ldi, tilli ham e'tibori yo'q deyishgan va shunga o'xshagan aqidada ahli bid'at bo'lishgan. Ahli bid'atning toifalari agar aqidada oyat bilan, hadis bilan, noto'g'ri talqin bilan agar ahli sunnaga xilof ish qilgan bo'lsa, bularga janoza o'qsa bo'ladi. Nimaga? Bid'at ahli kufrga tushmagan hali. Ularga xavorijlar kiradi, ularga shiyalarning ba'zi toifalari kiradi. Misol uchun Isna Ashariya toifalari ijtihodda siyosiy maslakda ahli sunnaga xilof qilishgan imomiyatlikda. Lekin sahobalarni so'kmaslikni aytishadi, boshqa turli gaplarni gapirishadi. Ularning bu gaplarining e'tibori bilan ularni mutlaq kofir deb bo'lmaydi. Janozasi uchrab qolsa, janozasini o'qib qo'yiladi. Lekin ba'zi ahli bid'atlar bor, bid'ati kufr darajasiga borgan. Mana bu xatarli. Buni hamma o'zi taftish qilib topa olmaydi. Yillar mobaynida ulamolarimiz qaysi ahli bid'atlar dindan chiqqanligini lajna qilishib, maslahat qilishib e'lon qilib kelishadi. Qadimdan bu bor. Masalan, o'tgan asrni oxirlarida islom ummatining katta akademiyalari, ulamolarning lajnasi yig'ilishib Qodiyoniy toifasini millatdan chiqqan toifa deb e'lon qilishgan. Ya'ni kofirlar, musulmon emas ular deyishgan. Qodiyoniy toifalarni musulmon emaslar deyishgan. Ulardan birortasi qodiyoniylikka aloqador birorta odam o'lsa, janozasi o'qilmaydi. Bizning musulmonlar o'qimaydi uni. Chunki e'lon qilingan. Ulamolar bugungi davrning ulamolari o'rganib chiqishib ijmo qilishgan. Yo'q, uning janozasi o'qilmaydi deyishgan. Shuning uchun qodiyoniylarning fardlariga, unga nisbat berilgan odamlarga bo'lsa janoza o'qilmaydi.
besunnatlar sunnatni inkor qiladiganlarga ham sunnatni sahih sanatlarini, tavotir sanatlarini inkor qiladigan bo'lsa, bu kufr amal hisoblanadi. Agar bilib qilayotgan bo'lsa, kofir bo'ladi bu bilan, ularga janoza o'qilmaydi. Bilmay qilayotgan bo'lsa, ularga tushuntiriladi. Ilmi yaqinni inkor qilishlik kufrga olib boradi. Oyatni inkor qilish bilan barobar bo'ladi bu. Bularning ta'villari ilmiy asosga suyanmaganligi uchun besunnatlardan aniq, ochiq, oydin tavotur hadislarini inkor qilganlari ham vafot topsa, ularga janoza o'qilmaydi. O'zi savolni o'zi ahli bid'atga bu bizni kuzatib turgan birodarlarimizdan bir kishi qo'shildilar. O'sha kishi so'ragan uchun biroz to'xtaldim. O'zi savol fohishaga janoza o'qisa bo'ladimi deyaptilar. Fohishani ham ishi shu. Fohishalik qilayotgan odam iflos odam. Fohishalik qilayotgan odam jamiyatni ichidagi qorason odam. Fohishalik qilayotgan odam eng pastkash odam, lekin kofir emas. Uni kofir deb bo'lmaydi. Shuning uchun fohishaligini o'zini bo'yniga yuklab janozasini siyosiy ma'noda o'qib qo'yilaveradi. Uning hisob kitobini Alloh subhanahu va taolo qabrda va qiyomatda qilib oladi. Faqat o'sha fohishaligini halol sanamagan bo'lsa, ya'ni musulmonchilikka dalolat qiladigan ba'zi narsalari bo'lsa, o'shani yaxshi gumon bilan yaxshilikka yo'yib janozasini o'qib qo'yaveradi. Lekin bu degani janoza o'qidi, u poklandi degani emas. Janoza iymonli odamlarga manfaat beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, qaysi bir janozaga 40 ta Allohga shirk keltirmaydigan odamlar guvoh bo'lsa, o'sha janozaning gunohi kechiriladi deganlar. Bu endi u shirk keltirmagan odam bo'lish kerak. O'shaqangi gunoh kabiralarni qilmagan odam bo'lish kerak. O'shaning uchun u narsalarga shu ma'noda e'tibor qilinadi, ulamolar buni yechimini qilishgan. Endi fohishaga uylansa bo'ladimi degan savol beryaptilar. Fohisha agar fohishaligidan tavba qilsa, uning tavbasi Allohning nazdida qabul qabul emasligini biz bilmaymiz. Tavba qilsa, tavbasida sodiq bo'lsa, qilayotgan ishlariga qaytmasa, unga uylanishlik odamning ixtiyorini o'zida. Xohlasa uylansin, tarbiya qilsin, xohlasa uylanmasin, uni hech kim senga uylanish harom deya olmaydi. Ko'ngli ko'targan odam tarbiya qilib, yaxshi yo'lga yo'llab, uylanib davom etishi mumkin. Lekin masalan, ba'zi odamlar bor, o'zining oilasida shunaqangi fohisha ish bilan shug'ullanadigan odamlarni ushlab olishi mumkin. U ham shu, tavba qilsa, uning ixtiyorida bo'ladi. Hech kim tashqaridan daxl qilishga haqqi yo'q. Lekin yashamayman desa, uning ixtiyorida talog'ini beradi, qo'yib yuboradi, fohishadan qutuladi. Umumiy ma'noda bu savolga qisqaroq javoblar shulardan iborat. Vallohu a'lam.